Assalomu alaykum. Міне, Купер Мега деген котелімізді, міне, орнатып жатыр екен. Зор котел деп жатыр. Сәндібек деген бала құрып береді екен, міне. Любой уақыт, любой время. Өзі заказ беріп алдырады ма, Сәндібек? Өшіріп тұр. Точкасын қаншадан алып жатырсың? Енді бұны айтпай ақ қояйық. Иә, сыр. Келісілген нарықта. Келісілген нарықта, а? Мына котелді өзің заказ беріп алып келесің ба? Ооба. Зор ма бұл котел? Зор. Әммеге тәпсие қыласың ба? Ооба. Қазір пакет қой бұл, а? Әлі істетілмеді, а? Пакет әлі. Аха. Айт телефон нөміріңді. 90-нан 594 64 41. Заказ беріп, заказ өзің котелдан алып, батареядан өзің әкеліп бересің ба? Ооба. Әммесі. Әммесіне ма? Әне, отопление қызметі, жігітлер. Телефон қыла бересіз Сәндібекке. Мына котел зор екен бірақ. Мен өткен жылы папамның үйіне құрғызып едім, зор шықты. Міне, новый котел әкелді. Котелдің бағасын қаншаға әкеліп бердің? Регулярный тягысы bilan 12 million, 12,5 million. Регулярный тягісімен мына жерде тұрады екен. 17,5 миллион сомға әкеліп құрып жатыр екен. Құру ішінде дейді.